Обед da ham bir nima yeymizmi? Yashang, kelinoyi. Shu uyga kelin bo'lib tushgunizcha hamma ishlarni o'zim tong sahardan turib qilganman. Qachon? Siz u payt uxlab yotardingiz. Doim shunaqa, ishim ko'zga ko'rinmagan. E, tur, обед bo'ldi, 1 bo'ldi. E, qiz deganim shunaqa sasib yotadimi? Bir chelak suv olib kelaymi? Olib kel. Tuf. Oyijon, o'choqni oshi shirin bo'ladi deganingizda o'choqda osh damladi. To'ppa to'g'ri. Man завтрак ka tuxum qovurish kerak bo'lsa ham shu o'choqda qovurardim. Rostdan. Qachon? Agar bizlar bo'lmasak, ana shu uchastkani man qurganman deb aytadi buni. Ular qizni ovqat qilib qo'ymaysizmi? Ey, itga berib yubor, yana bansaga yotadigan ahvolim yo'q. Bak bak bak. Ey, yo'qoting, qo'shin kuchiga bering, o'ldirasizmi? E, davringizda yashayapsiz. Kir mashinalar ham ko'payib ketdi. Meni davrimda bormi? Eh, kir mashinalar qayoqda edi? O'zi maktabni endi bitirdi, bu davri qachon edi? E, olibdi sassiq. Paypog'ini yuvmaydi bu. Aka, xola больница ga tushib qolibdilar. Ovqat qilib berganmidik? Atiga bir kosa.